O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mutaxassislari Jizzax viloyatida bo'ldilar va hududlarda tomorqasidan samarali foydalanayotgan yer egalarining faoliyatlari bilan tanishdilar. Bugün aholi tomorqalari oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda katta imkoniyatdir. Baxmal tumanidagi 32 ta mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 26 ming nafardan ziyod tomorqa yer egalari 5328 gektar yer maydonidan foydalanib kelishmoqda. Hududning iqlim sharoiti yiliga 3 marta hosil olish uchun qulay. Qodirovlar oilasi 2 sotiq yer maydoniga issiqxona tashkil etgan. Issiqxonada sabzavot, ko'chatlarni yetishtiradi. Bundan tashqari tomorqada namatak parvarish qilib 1 tonnagacha hosil olmoqda. O'g'it berib, sug'orib bunu parvarishlab qaraganimizda hosilga kirdi. Bunun hosilini şu 3 yıl 4 yıldan beri olamiz. Bunu terim paytlari sentyabr oyi. Bir oy teraman. Buni tubi şu 100 tutdan ziyodroq. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mutaxassislari hududdagi har bir xonadonda bo'lishdi va tomorqasidan unumli foydalanayotgan dehqonlar bilan suhbatlashdi. Aslida surishtirib kelsa, xonadonning yer maydoni unchalik katta emas, ammo yerning kichikligi hosildorlikka ta'sir qilayotgani yo'q. Mahalla aholisi tahlillarga ko'ra 2 sotixlik yerdan yiliga 30 milliongacha daromad topmoqda. Kengash mutaxassislari Zomin tumanida ham bo'lishdi. Zomin tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan dorivor o'simliklarni yetishtirish, yig'ib olish, qayta ishlash va eksportga yo'naltirish borasidagi tajribalarni ommalashtirish bo'yicha o'rganishlar olib borishdi.